Bir kurban, yüz kurban. Oradan ancha yıllar ötdi. Bu yıllar Abdulmuttalibning sochidagi oq tolalarini sonini tobora ko'paytirib bordi. Bunga qadar unga bo'lgan hurmat va muhabbat tuyg'ulari ham ortar edi. Makkada hammaga so'zi o'tadigan xotinmi, erkakmi, yoshmi, qarimi, hamma buyuk inson deb biladigan yagona inson u bo'lib qoldi. Shu yillar davomida farzandlari ham ko'paydi. 10 ta o'g'li bor edi. Xoris, Zubayr, Abdulloh, Abu Tolib, Hoji, Diror, Mukavvim, Abu Lahab, Abbos va Hamza. Bir kuni Abdulmuttalib alam bilan qo'lini peshonasiga urdi. Zamzam qudug'ini qazigan kunlarda qilgan bir nazrini eslashga majbur bo'ldi. Og'ir ahvolga tushib qolganida berilgan johilona qaror endi uni vijdon iskanjasiga olgan edi. Nima qilishni, qanday yo'l tutishni bilmasdi. Nihoyat, Abdulmuttalib qat'iy qarorga keldi. Mard odam qilgan nazrini bajo keltiradi, dedi o'ziga. Bolalarini atrofiga to'plab qarorini bildirdi. Oralaridan bittasi qurbon etilishi kerak edi. Qalblarini hayajon to'lqini larzaga soldi. Hech biri otasining bu qarorini tabriklay olmasdi. E'tiroz bildirishning ham o'rni bo'lmadi. Jon savdosi edi bu. Boshini qilichga tutib berish hayotining ayni ilk bahorida bila turib o'zini o'lim changaliga topshirish chin ko'ngildan qabul etiladigan bir ish emas edi. Yuraklar tez-tez ura boshlagan, ko'zlar yer suzadi. Boshini ko'tarib atrofidagilarning ham ahvolini ko'rishga jur'at yo'q. Ko'p kutishdan foyda chiqmasdi. Abdulmuttalib yurishga amr etdi. Oldinda o'zi, ortida bo'lajak qurbonliklar, bolalari Ka'ba tomon yo'l oldilar. Uyda dod faryod ko'tarib onalar, ko'z yoshi to'kib opa-singillar qoldilar. Bolalarga aytishga biror og'iz so'z, tasalli topilmas edi. Tilakdan boshqa chora yo'q. Senga bu fojiadan panoh tilayman, jigarim, deyishdan boshqa oson tilak yo'q edi. Lekin qaysi ona bir o'g'lini qutqarish evaziga boshqasini olovga tashlay oladi? O'lim yo'lovchilari uchun bu safar qancha davom etdi? Uzoqmi yoki qisqami? Yo'l davomida kim nimalar haqida o'yladi? O'lim qur'asi menga tushsin-da, aka-ukalarim xalos bo'lsin, degan birontasi bo'ldimi? Abdulmuttalib bir ozdan so'ng g'azab va tushkunlik holatida berilgan johilona qarorini amalga oshirishi, nazrini bajo keltirmoq uchun qo'lini qonga belashi kerak edi. Egnilariga gard yuqtirishni ham istamaydigan o'g'illaridan birini bo'g'izlab qurbon qilishi kerak edi. Ammo sochlari oqargan, yoshi anchagina o'tib qolgan chog'da bilagiga bunday quvvat keladimi yoki yo'qmi bilmasdi. Nihoyat Ka'baga yetib keldilar. Ka'baning ichiga o'rnatilgan Hubal ismli butning yoniga tizilib turdilar. O'sha yerga qo'yilganidan beri biron kimsaning dardiga darmon bo'la olmagan bu tosh parchasi ularning kelganidan ham bexabar edi. Tosh ma'budning xizmatchisi esa mudhish bir voqea yuz berganini sezdi. "Kuning xayrli bo'lsin, ey Abdulmuttalib," dedi. "Qurbonlik qilmoqchiman." "Nimaga, ne maqsadda?" Abdulmuttalib qisqa qilib ahvolini tushuntirdi. Haliki odam o'zini yo'qotib qo'ydi. So'ngra
Sen bunu qilolmaysan, ey Abdulmuttalib, dedi. Nega qilolmas ekanman? Chunki sendek mulohazali, sendek aqli raso, boshqalarga o'rnak bo'ladigan bir inson bunday johillikka qanday yo'l ursin, qo'l ursin? Sen Qurayshlarning faxrisan. Quraysh o'rnak oladi sendan. Ochlarni to'yg'izasan. Hatto qurt qumursqaning ham rizqini yo'lovchi bir insonsan. O'z farzandingni qanday qurbonlik qilasan? Men bir paytlar qasam ichganman. Mard odam qasamini buzmaydi. Shu gaplarni aytgach, o'g'illari tomon o'girildi. Bering o'qlaringizni, dedi. Birin ketin isimlari yozilgan o'qlarni keltirib topshirar edilar. O'qlar xaltaga solindi. Abdulmuttalib but xizmatchisining yuziga qaradi. Qani, bitta o'qni olingchi, dedi. Xizmatkor qo'lini xaltaga tiqdi. Endilikda yuraklar bo'g'izga tiqilgan, hayajonlar so'nggi nuqtasiga yetgan edi. Yuzlar bo'g'riqdi, lablar qaqrab ketdi. Xaltaning ichidan chiqadigan o'q kesilajak boshni tayin etar, qolganlariga hayot bag'ishlar edi. Nihoyat o'q chiqdi. Xizmatkor pichirlab ismni o'qidi. Abdulloh. Bo'g'izlariga tiqilgan nafaslar sal yengillashganday bo'ldi. Hayoti qil ustida turganlarning so'niq ko'zlari yarq etib ochildi. Kim nima desa desin, bu bir jon bozori, jon savdosi edi. Hech kimning Abdullohning o'rniga men qurbon bo'lay deyishi kutilmas edi. Ammo Abdulloh bunday ahvolda emas. Bir oz avvalgi hayajon o'rnini dahshatli qo'rquv va itoatgo'ylik tuyg'usi egalladi. Abdulmuttalibning bolalari orasida eng suyukli, eng ko'rkami edi u. Boshqa aka-ukalarida bo'lmagan aslzodalik, ustuvorlik unda borligini hamma bilardi. Shu bois Abdulmuttalib uni boshqa bolalaridan ham ortiq ko'rardi. Ora sira Abdulmuttalib, sening bu o'g'lingda alohida bir ko'rkamlik, alohida bir aslzodalik bor. U hamma farzandlaringdan hamma yoqimliroq, istarasi issiqroq, deganlar bo'lgan. Shunday bo'lsa ham Abdulmuttalib o'zi boshlagan ishning bunaqa natijaga e'tiroz bildira olmasdi. Qaytadan qura tashlaymiz yoxud kel ey Abu Lahab, Abdullohning o'rniga seni qurbonlik qilaylik, deya olmasdi. Abdullohning qo'lidan tutdi. Qurbonlik so'yiladigan joy bo'lmish Safo tepaligi tomon yo'l oldilar. Bu aql bovar qilmas ish haqida eshitgan yuzlarcha qurayshliklar Safo tepaligi tomon yugurib kela boshladilar. Ayolu erkak, bolalaru qariyalar yig'lagan. Qiziqish, hayajon, qo'rquv va afsus bilan Abdulloh hamda uning otasiga tikilib turar edilar. Safo tepaligiga borishgach, Abdulmuttalib Abdullohni ikki qo'li bilan dast ko'tarib yerga yotqizdi. Bir paytlar mehr bilan, muhabbat bilan silagan sochlari qumga belandi. So'nggi nafasini olish oldidan mahzun bir chehra, mahzun bir nigoh ila yon atrofga qaradi. Bu nigohlar umidsiz edi. Bering xanjarimni. Yo'q, bermaydilar. Ey Abdulmuttalib, sen bunday qilolmaysan. Abdulmuttalib boshini ko'tardi. Qarshisida Dorunnadva,
maslahat uyi a'zolaridan bir necha kishi turardi. Oralaridan Mug'ira ibn Abdulloh ismlisi so'zlarini takrorladi. Qilolmaysan bu ishni sen, ey Abdulmuttalib. Nega endi qilolmas ekanman? Chunki Abdulmuttalib bo'la turib sen bu ishni qilsang, boshqalar nima qiladi? Ertaga boshqalar ham o'g'lini qurbon qilgisi kelib qoladi. Yomon ot chiqarasan, la'natlarga giriftor bo'lasan. Qolaversa, farzandi qurbon qilingan onalar doim oldin seni qarg'aydilar. Biz bu vahshiyona ishni uzil-kesil to'xtatishga, unga to'sqinlik qilishga ahd etdik. Ammo bu mening qasamimdir. Bajo keltirmasam bo'lmaydi axir. Qasam bo'lsa bo'lar. Har narsaning iloji bor. Ahvolingni yengillashtirish uchun biror chora topamiz. Qanday chora? Bizning bu borada tajribamiz yo'q, ammo hijozliklar bunday muammolarni hal etishga usta. Shuning uchun sen darhol Hijoz kohinining huzuriga bor. Ahvolni tushuntir. Agar qurbon qilishing kerak desa, qurbon qilarsan. Bo'lmasa, bergan maslahatiga qarab ish tutasan. Abdulmuttalib bu taklifga norozilik bildira olmadi. Abdullohni qo'yib yubordi. Aka-ukalar va shu yerga yirilgan aholining yuzlarida mamnunlik ifodasi paydo bo'ldi. Bir ozdan so'ng Abdulmuttalibning uyida sevinch ko'z yoshlari bilan birgalikda zo'r bayram boshlandi. Shundan keyin Abdulmuttalib Abdullohni olib Yasribga bordi. Kohinning Haybarga ketganini eshitib, u yerga ham bordi. Bir rivoyatga ko'ra, bu safar shomgacha davom etgan. Abdulmuttalib kohin ayolga dardini anglatdi. Kohin ayol uning so'zlarini tinglab bo'lgach, ertaga keling dedi. Ertaga ertalab ota bola yana ayolning huzuriga bordilar. Kohin, sizning yurtingizda bir odamga to'lanadigan tovonning miqdori qancha va u nima bilan o'lchanadi deb so'radi. 10 tuyaga teng keladi. U holda darhol yurtingizga qayting. O'g'lingiz bilan 10 ta tuyani bir yerga qo'yib, qura tashlang. Agar o'g'lingizga chiqsa, tuyalar sonini ko'paytiring va takror tashlang. Shu tariqa qura to tuyalarga chiqqunga qadar tashlashni davom ettiring. Shoyat Robbingiz rozi bo'lsa, qura albatta tuyalarga chiqacak. Uning huzuridan chiqib, Makkaga qaytdilar. 10 ta tuya bir tomonga qo'yildi, Abdulloh esa ikkinchi tomonga. Abdulmuttalib Allohga iltijo qilib, o'g'liga hayot bag'ishlashini so'radi. Qura Abdullohga chiqdi. Yana 10 ta tuya keltirildi. Qaytadan qura tashlandi. Yana Abdullohga chiqdi. Tuyalar soni 30 ta bo'ldi. Abdulloh qora terga botgan, Abdulmuttalib tinmay duo qilardi. Tuyalar soni 40 taga yetdi. 50 ta bo'ldi. Har safar xaltadan Abdullohning o'qi chiqardi. Shu yo'sinda 9 marta qura tashlandi. Ammo natija o'zgarmadi. Bu bir tasodif emasdi. Har narsaga hokim va qodir bo'lgan buyuk Mavloning irodasi shunday bo'lgani ayon edi. Nihoyat tuyalar soni 100 taga yetkazildi va yana qura tashlandi. Shu on qura tashlayotgan odamning quvnoq qichqirig'i eshitildi. Bu qutulishning alomati edi. Abdulmuttalib ko'zlaridan oqqan yoshlarni artdi. O'g'lini bag'riga bosdi. Amr etdi. Tuyalar Safo tepaligiga olib borib so'yildi. Go'shtlari shundaygina qoldirildi. Kambag'allar oldi. Hayvonlar yedi. Musofir va g'ariblarga ziyofatlar berildi.
Bu voqea sodir bo'lganda Abdulloh necha yoshda edi? Bir qorindan talashib tushgan Abu Tolibdan katta edimi yoki kichik? Bu voqea yuz bergan kunlarda oilaning eng kichik farzandlari bo'lgan Abbos va Hamza tug'ilganmidilar yoki yo'qmi? Bu savollarga aniq javob berishdan ojizmiz. Agar ular tug'ilgan bo'lsalar, Hamza endi tug'ilgan chaqaloq yoki hali bir yoshga ham to'lmagan go'dak. Abdulloh esa ayni uylanadigan yoshdagi o'spirin bo'lgani haqiqatga yaqinroqdir. Chunki Abdullohning o'g'li bo'lmish payg'ambarimiz bilan amakilari Hamza o'rtasida farq atigi 2 yil edi xolos. Ehtimol Abdulmuttalib nazrini bajo keltirish uchun o'g'il farzandlarining soni 10 taga yetishini kutmagandir. Chunki uning 6 nafar qizi ham bor edi. Yoki bu voqea Hamza tug'ilganidan ko'p o'tmay sodir bo'lgan va qurbonlikdan qutulgan Abdulloh vaqt o'tkazilmay uylantirilgan edi. Bunday og'ir sinovdan keyin suyukli o'g'lini qurbonlikdan saqlab qolgan Abdulmuttalib endi xotirjam edi. Hayotida osoyishta kunlar boshlandi. Abdulloh yetuk va komil inson edi. Yuziga bir qaragan kishi yana qaragisi keladigan darajada husnli va yoqimli edi. Boy bir xotinning unga: "Agar meni xotinlikka olishga rozi bo'lsang, senga 100 ta tuya hadiya etaman" degan fikrimizning yorqin dalilidir. Abdullohning bunday taklifni rad etishi esa mol dunyo va boylikka u qadar ahamiyat bermasligi, osoyishta bir oilaga ko'proq muhtoj bo'lgan komil inson ekanligi belgisidir. Mustahkam bir oila qursa, baxtiyor yashasa deya orzu qilgan Abdulmuttalib suyukli farzandini yoniga olib, Makkaning aslzoda oilalaridan va Qurayshning 25 ta kiborlar urug'idan biri bo'lgan Zuhra qabilasiga bordi. Azaldan yaxshi taniydigan do'sti Vahibni topdi va qizi Aminani o'g'li Abdullohga so'radi. Uning bu taklifi mamnuniyat bilan qarshilandi va 2 yosh nikohlandilar. Abdulloh Qurayshlarning odatiga ko'ra 3 kungacha otasining uyida qoldi. So'ngra suyukli xotinini olib o'zining qadrdon go'shasiga qaytdi. Omina oilada yolg'iz farzand edi. Bu uning ilk va yangi turmushi bo'lib, qisqa vaqtdan keyin beva qolishni hamda olamlarga rahmat bo'lib kelayotgan buyuk payg'ambarimizga onalik qilish sharafiga muyassar bo'lishini hali u bilmasdi. Yangigina turmush qurgan 2 yosh juda qisqa muddat birga bo'ldilar. Nikohdan keyin hali 2 oy ham o'tmay Abdulloh Shomga yo'l oldi. Karvonga qo'shilib yo'lga chiqdi, safarga chiqdi. Qaytishda bir dardga chalindi. Nihoyat Yasrib shahriga kelgach, ortiq yo'l yura olmasligini angladi. Hamrohlariga buvisi Salmo tomonidan tog'alari bo'lmish Najjor o'g'illarinikida qolgan birodarlari uni shu yerda qoldirib yo'llarida davom ettilar. Abdulmuttalibni topib ahvolini tushuntirdilar. Abdulmuttalib darhol katta o'g'li Xorisni Yasribga jo'natdi. Kechani kecha, kunduzni kunduz demay yo'l yurgan Xoris Yasribga borganida ancha kech qolganini angladi. Chunki Abdulloh hayotdan ko'z yumgan va Nabiga ismli bir qarindoshining bog'iga ko'milgan edi. U ham olamlar sarvari
Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallamning otasi bo'layotganidan bexabar holda dunyodan o'tgan edi.